Assalomu alaykum, Maxlat kanalimizni hurmatli tomoshabinlari va kanalimiz mehmonlar. Ko'rib turganlaringdek, bugungi videomiz o'zimizni ishxonamizdan bo'ladi. Xudo xohlasa. So'ri sezonlar boshlanyapti, havolar isishni boshladi. Endi hamma tashqarida shunaqa salqin joylarga shunaqangi so'rilarni qo'yib, o'tirib ovqatlanadigan, dam oladigan paytlar keldi. Xudo xohlasa, bu joyda 2026-yilga yangi-yangi fasonlar bor. 2025-yilda qilingan bir ikkita ham uchta so'rimiz bor. Qolgan hammasi yangilik hisoblanadi bu joyda. High-tech fasonda, lazerli fasonda shunaqangi yangilik so'rilarimiz bor. Qulaylik tomonlari juda ham ko'p. Hammasi g'ildirakli, болт гайка li bo'ladi. Yig'ishtiriladi. O'zbekistonda Qoraqalpog'istondan tashqari hamma joyga доставка qilib beramiz, Xudo xohlasa. Qolgan ma'lumotlarni video davomida berib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz o'zimiz ishlab chiqaramiz. Mana shu joyda ko'rishlar mumkin darvozalar, undan tashqari навес lar xizmatlari ham bor. Mana bu so'rilarimiz ham mana hammasi краска lab tayyorlangan. Заказ qilinadigan bo'lsa, uylaringga bir kun, 2 kunda chiqarib yuboramiz, Xudo xohlasa. Ma'lumotlar berishni boshladik. Bu joyda standart so'rilarimiz asosan 2,5 ga 3, 3 ga 3,5, 2,5 ga 4, 3 ga 4 размер dagi temir so'rilarimiz ham bor. Заказ qiladigan bo'lsalaring, bir hafta bilan 10 kunda o'rtasida chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz. Mana shundan boshladik, aylantirib ko'rsatingda. Qaranglar bularni. Umuman bolalarni ham har tarafini o'ylab turib, oyoqlari boshqa joylariga ziyon yetmaydigan, chiqmaydigan qalin holatda qilingan. High-tech fason deyiladi, 2,5 ga 3 размер da. Полный yig'ishtiriladi. Ishlatilgan materiallari: стойка larimiz 80 ga 80 ikkiligidan, mana bu profillarimiz hammasi 2 ga 3 lardan qo'yilgan, tepa pastlari 6 ga 4 bo'lgan. Hammasi g'ildirak, mana 90 gradusga aylanadigan tormozli original g'ildiraklardan qo'yganmiz. Лага larni ham bitta ko'rsatingda. Лага lar to'rttalik, har bittasida bittadan oyoqlari bilan qilingan. Bu holati без краска varianti turibdi. Sababi, buni xohlagan ranglarga краска qilgizsalaring bo'ladi. Sizlar talablaringdan kelib chiqib краска lab beraveramiz. Taxtalari ham hali tayyor emas. Mana shunday bir-biriga kiradigan шпонка li taxtalardan foydalanganmiz. Bularni ham chiroyli qilib endi замазка larni qilib, ustidan laklab beraveramiz. Narxi mana shu holati vodiy bo'yicha доставка si bilan mana shunday ko'rinishda high-tech stilda bo'ladigan bo'lsa, 5 million 700 ming so'm chiqadi. Ozgina xayrni qilib beramiz. Vodiy bo'yicha доставка si mutlaqo bepul, undan tashqari joylarga narxlariga qo'shilib qoladi. Tayyor so'rilarimizni vodiy bo'yicha bemalol uylaringga borgandan keyin pulini bersalaring bo'laveradi. Заклад bersalaring, 500 ming, 1 million заклад ini berasizlar, qolganini uyda berib yuborsalaring bo'laveradi. Endi bunisi ozgina qimmatroq varianti, yangilik, Xudo xohlasa. Mana bu joylarda gullari bo'ladi, Xudo xohlasa buni. Xohlovchilar uchun shu holatda, bo'lmasa gullarni qo'yib bersak ham bo'laveradi. 2,5 ga 3 размер da bu ham original g'ildiraklar, 90 gradusga aylanadi. Har bittasida tormozda, стойка larimiz 100 ga 100, стенка si 1,7lik, oldi ko'rinishlari 14lik bo'lgan, baquvvat holatda bo'ladi. Qolgan joylari lazer gullardan foydalanib qilib berganmiz. Lazer лист larimiz ham 1,7lik, 1,8lik, ikkilik лист lardan foydalanamiz. Har bitta burchaklari, mana sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Bemalol yuvsalar ham bo'ladi. Hech qanaqa suv kirib ketadigan joy bo'lmaydi. Orqasi ham, oldi ham замазка lanadi, Xudo xohlasa. Xo'p, bunisini narxi vodiy bo'yicha доставка lari bilan 5,5 million so'm chiqadi. Bu narxi oxirgi narxi aytilyapti. Mana shunaqa g'ildiraklari yig'ishtirilaydigan, mana bunga o'xshab стойка lar 100 ga 100. Mana shunday ko'radigan bo'lsa, 5,5 million vodiy bo'yicha доставка si bilan. Oxirgi narxi. Yonidagisi ham xuddi shunaqa. Yarim lazerli variantda yangilik, bu ham 2026, bu ham shunaqa yangilik. O'tgan yili bu qilinmagan O'zbekistonda, boshqa joyda bu gullardan hali qilishgani yo'q. Xudo xohlasa, bizda yangilik. Bularda ham o'sha лага lar to'rttalik, har bittasida oyog'i bor. Oldi ko'rinishlari o'sha 14lik, полный full variantda bo'ladi. Стойка larimiz 100 ga 100. Полный baquvvat. Bu ham 5,5 million vodiy bo'yicha доставка si ichida, undan tashqari joylarga доставка pulini o'zlaring berasizlar. Shuni e'tiborga olib qo'yasizlar. Endi yonidagisi полный lazerli variantda deyiladi. Mana общий lazerli bo'lgan. Ozgina shohona sifat chiqqan, bularcha qimmatroq. Bular ham o'sha лага lar, har bittasi oyog'i bor, yig'ishtiriladi, болт гайка li, российский сосна taxtalari bilan original variantda. Bularning narxi 6 million 300 ming so'm vodiy bo'yicha доставка si ichida. Endi yonidagisi 3 ga 3,5 размер dagi high-tech fasondagi temir so'rimiz. Bu ham juda xaridori ko'p temir so'rimiz. O'tgan yili bu so'rimizdan rosa sotganmiz. Mana taxtalar mana shunday holatda laklangan bo'ladi. E'tibor berib qo'yasizlar. Chiroyli Xohlovchilar uchun gulli ham qilib beraveramiz. Gullisi bilan почти narxlari ozgina farq qiladi, xolos. Bu ham oldi ko'rinishlari 14 lik, стойка larimiz 100 ga 100 o'sha baquvvatidan, g'ildiraklari originalidan. Narxi 3 ga 3,5 razmeri 6,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка si ichida. Mana bu joyda 2 10 ga 270 razmerlarimiz bor. G'ildiraklari bilan 3 million 700 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка si bilan. Menga kattarog'i kerak deganlarga, ko'pchilik bo'lib yashaydigan xonadonlar uchun 3 metrga 4 metrli temir so'rimiz. Лага lari 5 talik bo'ladi. Oldi ko'rinishda bunaqangi lazer gullari bilan bo'ladi. 24 25 chiqadi. Полный full materiallardan qilganmiz. Стойка lari ham 100 ga 100. Ha, bu lazer listlari ham o'sha 1.7 lik listdan foydalangan, tepasida дуга lari bilan, original g'ildiraklari bilan narxi vodiy bo'yicha доставка si bilan 8 million 300 ming so'm. Undan tashqari joylarga narxlarni qo'shilib qoladi yo'l kirasiga. Bularda qimmatligini sababi bor. Mana bu ishlatilgan materiallarimiz полный qalin materiallardan ishlatilgan. Xuddi shu razmerda 5 millionga tayyorlasa ham bo'ladi, 6 millionga tayyorlasa ham bo'ladi. Materiallari ozgina yupqa bo'lib qoladi, ko'rinishi shu holatda chiqaveradi. Yonidagisi bu ham xuddi shunaqa 3 metrga 4 metrli razmerda, ha, oldi yopiq variantidan yangilik bu ham 2026 fasonimiz. Yangilik, xudo xohlasa, juda chiroyli chiqqan. Shokolad rangda qilib berganmiz. Лага lari 5 talik. Listlarimizni qaranglar, gullariga baho berasizlar, xudo xohlasa. Полный suv kirmaydigan qilib hamma joyiga germetiklargacha tortganmiz. Bu ham o'sha 100 ga 100 profillardan qilingan. Tepalari 6 ga 4, дуга lari bor. Narxi buniki 8,5 million so'm. Oldi yopiq bo'lganligi uchun mana shunday holatda 8,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка si bilan 3 metrga 4 metr. Xudo xohlasa, 20 ta odam sig'averadi bemalol. 2,5 ga 4 metrli yangilik. Стойка lari boshqacha holatda qilingan, ko'rishlaring mumkin. Bular hammasi yig'iladi. Oldi ko'rinishi ham buniki 16 bo'lgan. Лага lari 5 talik. Lazer listlari bilan chiroyli holatda. Narxi 8 million so'm, 2,5 ga 4 bunisi. 2,5 ga 4. O'rtada bitta xon taxtalar qo'yib, bemalol 15 kishi xotirjam o'tiradigan holatda. Bular hammasi болт гайка li yig'ishtiriladi. G'ildiraklari o'sha original variantidan bo'ladi. Xo'p, manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani. Qo'qon Bag'dod yo'lida joylashgan. Bu taraf Qo'qondan kelish, bu taraf Bag'dodga ketish. Qo'qondan kelganlaringda yo'lni o'ng tarafida keladi. Tepaga o'sha Ixlos Gati deb katta qilib yozilgan, nomerimiz pastda turibdi. Undan tashqari bu joyda yana high-tech fasondagi temir so'rlarimiz bor. Краска sepilganlar ko'rsatib qo'yaylik. Darvoza kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beraveramiz. Ana shularni ko'rsating, olib kel. Uyda chiroyli qilib travertin qilib qo'yib, o'shanga mosini olmoqchi bo'lganlarga, har kuni aytaveraman deganlarga mana bunga o'xshagan qaymoq ranglari ham bor. Faqatcha yomon bo'lib qo'lda izi chiqishi ancha ko'ngilni xira qiladi. Har kuni aytib tozalab turish kerak. Mana shunday tayyor holatda bu ham xaridor chiqsa sotamiz 5,5 million so'm, 2,5 ga 3 razmerda. Narigisini ham ko'rsatib qo'yingda. Narigisi ham xuddi shu, gullari bir xil, faqat rangi ozgina boshqacha. Bularni ham narxi shunaqa. 5,5 million so'm, 2,5 ga 3 razmeri. G'ildiraklar qo'yib beramiz. G'ildiraksiz turibdi. G'ildirak bo'lmaydigan bo'lsa 5 million 300 ming so'm bo'ladi. Undan tashqari bu joyda boshqa stillari ham bor. Katalogini tashlab beramiz. Aloqaga chiqsalang bo'laveradi. Навес lari xizmatlari ham bor. Nomerimiz 91lik 284 00 94 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Lokatsiyalarni tashlab beramiz. Kelib ko'zlaring bilan ko'rib tanlab ketsalang bo'laveradi. Salomat bo'lasizlar.